Hozir men sizlarga pulli 5-qonun haqida aytib beraman. Faqatgina blogga o'zidan kelgan daromadga 1 yil ichida ikkita qimmat maqsadni amalga oshirgan inson sifatida aytaman. Pulni to'g'ri boshqara olganim ham bunga yordam berdi deb o'ylayman. Shuning uchun eshitinglar, balki foydali bo'lib qolar. Boy bo'ladigan odam bu pul sarflamaslikka o'zidan ham zavq ola oladigan odam. Ko'pchilik ayollarning bunga kuchi yetmaydi. Ko'pchilik bu holatga pul qo'lni qichitadi deb nom qo'yib olishgan. Normalniy summa qo'lga tegishi bilan odamni boshi darrov uni qat'iy sarflash haqida reja tug'iladi boshida. To'g'rimi? Qat'iy ishlatsam ekan deb shoshib qolasiz. Bundan ham battari inson aynan shunaqa qilish kerak, shu to'g'ri deb o'ylaydi. Men ko'p ishlayapman-ku, o'zimni mukofotlashim kerak, o'zimga sovg'a berishim kerak deb hisoblaydi. Lekin o'zingizni bank hisobingizni bo'shatmasdan mukofotlab ko'ring-chi. Keyingi safar hozir kerak bo'lmasa ham, yangi chiqqan telefon yoki navbatdagi sumkani sotib olgingiz kelganda, prosta sotib olmang. Pul sizda qolgani uchun xursand bo'lib ko'ring. Qachon siz emotsiyani boshqarishni boshlasangiz, pulni ham boshqara olasiz. Bunga o'zim amin bo'ldim. Sotuv, marketing, umuman har jihatdan rivojlanish mavzulari sizga qiziq bo'lsa, menga hoziroq obuna bo'ling, bo'lmasam profilimni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Hammaga xayrli kech.